Endi bunday holatlar sizga to'sqinlik qilmaydi. Qachonki mana shu tarozining ajallarini xarid qilasiz, sizda muammo yo'q. Tog'ajon, aytgandim-ku sizga polipriseplarning udarlari keladi deb. Roat Star Trans komplektatsiyasida har tomonlama qulay, mijozlarning yaxshigina ko'proq daromad qilishini hisobga olib, sinovlardan o'tkazib taqdim etamiz. Bilaman tog'ajon, texnikadan yuragingizni uzolmaysiz. Aynan siz bobi mana shular. Lekin bir kelib ko'rmasangiz bo'lmaydi. Bir piyola choy ustida qanchalik mukammal, mustahkam ekanligini tushuntirib beray. Bir ko'rganda, aynan men xohlaganim shu ekan-ku deysiz. Ushbu polipriseplarning kubasini, tarasini eshitib mazza qilasiz. Biz shoshilmadik. Siz uchun ancha vaqt va bir necha yillik tajribalarni kuchli ishga soldik. Siz ham texnika tanlashda adashmang. Har qanday vaziyat uchun eng qulay poliprisep shular. Podpiska bosishni unutmang. Bunaqangi serdaromad tarozining ajallari, yuk tashuvchilarning rohati hisoblangan poliprisep va texnikalar faqat Roat Star Transda. Ushbu videoni tarozidan charchagan tanishingizga yuborib qo'ying. Pastdagi raqamlar 24 ga 7 aloqada.